tandida uzilgan yangi non. Ah, buni issiqligini. Akalarimiz yopishyapti, bu yangi nonni tarvuz bilan yesangiz, yozgi kunlarida ishtaha bo'lmagan paytda zo'r ketadi-da. Ko'mirga yopishar ekan. Hali men ko'rmagan edim, yaqinroq ko'rsatib qo'ysangiz, ko'mirga qanday non yopiladi. Bunaqa texnologiyasiga hech aqlim yetmagan ekan. Bu nonlarimiz hozir yangi zamonaviy uskuna chiqqan, bor yo'g'i 800 dollar ekan, arzon ekan. Farqini ham ko'rsatib qo'yaylik, kelinglar. Mana bu pishilgan, pishgan nonlarimiz hozir mana shulari. Apparatda yopilgan. Mana bu bo'lsa undan oldingi qo'lda chiqayotgan variantda. Bir xil xamiri ham, grami ham, hamma yerda bir xil, faqat bu apparatda chekildi. Mana ulari bo'lsa qo'lda bo'lgan variantda. Qaysi biri chiroyli bozorga chiqyapti? Birinchidan vaqtingizni ekonom qilasiz, ikkinchidan ishchi kuchidan tejaysiz, uchinchidan ishingiz tez bo'lib, bir kunda 2 qop emas, 4 qop non yopishingiz mumkin. To'g'rimi gapim aka? To'g'ri. Beramiz qiziqqanlarga. Qiziqqanlarga apparat maslahat beramiz deyshapti. Non. Mazasida ham hech qanday farq yo'q. Menimcha ko'mirga pishgan uchun bu yana ham shiringa o'xshayapti. Olib chiqing nonni. Video davomida to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Bittadan like esdan chiqmasin. 3 qop undi xamirini, demak, 1 soatda non qisqarib olar ekan-da. 4 ta 5 ta tandiri bor akalarga osha zo'r aytar ekan-da bu uskuna. Tim bo'lsa narxi ham juda qulay. 800 dollar uskuna, 900 dollarga yoki 1000 dollarga olish mumkin ekan-da. Polni mana ishlayotgan holatni. Chiqqan nonlarimizni yopish jarayoni. Ustakamiz ko'mirda yopishar ekan. Menimcha ko'mirda pishgan non juda boshqacha bo'lsa kerak. Gazga nisbatan farqi bo'ladimi aka? Gazniki chiroyli chiqardi, lekin maza masalasida-chi? Mazasiga farqi yo'q-ku? Gaz bo'lganda gazda yopardingiz, ha aka? Uyog'i ham bor, to'ppa-to'g'ri. Bir tandirda nechta non sig'adi sizga? 55tasi bor, 50tasi. 50 ta yopishar ekan. Ko'mirga bir ajoyib ekan, hech ko'rmagan ekanman. Aka, bir marta ilashtirib olib, nech tandirga yetadi ko'mir? Kechgacha ishlatavorasiz. 10 tandir. Kechgacha yetaverar ekan, qoyil. Yoyib-yoyib yopsangiz bo'laveradi. Zo'r aka. Shu narsaga meni hech aqlim yetmagan ekan aka. Ana mana shu noyxonamizda akalarimiz mehnat qilayotgan. Hormanglar. Assalom. Charchamayapsizmi ustaka? Gap yo'q. Nonlarni yopib, xalqimizni to'ydirib turibsiz. Ha, gap yo'q. Aka, apparat qalay deysiz? Apparat yaxshi. Qani bir qo'yingchi, teringchi ko'rsataylikchi, qatib beraylik dedik. Ya'ni ish jarayoni qanday bo'ladi? Birinchi bu kompressor shaklni beradi xamirimizga. Keyin mana bu chekchi o'rtasidagi gulini chekib berar ekan. Shu tarzda mana bir kishi bemalol ishlataveradi. Hozir o'chirib turaveramiz shovqiniga. Chiqarib olaversin. Nonni olib, tayyor bo'lgan ketgan nonni u yoqqa qo'yasiz. Bir kishi bemalol yuguraverar ekan apparatni o'ziga. Bitta novoyxonada ikkita odamni ishini bemalol bajaradi, ham yoyuvchi, ham chekuvchiniki. O'chirib turaveraylik, kompressor o'shami? Shovqini? Ana shu kichkina kompressor. Shovqin bo'lmay tursin, tushuntirib beramiz. Ustaka, nima deysiz? Mana shu apparat qanchalik ish beryapti? Yaxshimi? Hozir necha kishining ishini bajaryapti? Kishining ishini bemalol bajaraveradi. Kishi bo'lmasa, ikki kishi ishlayveradi, bemalol. Bemalol ikki kishining ishini bajaryapti. Qoyil. Nonlarimiz mana chiroyli chiqar ekan. Hammasi joyida. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi juda ham qulay narxda deb aytishyapti. Nech pul narxi? Bu apparatimizning narxi bitta qolib, bitta chekchi ichida bez kompressor 800 dollar ekan. Mana shu holati. Mana shu holati 800 dollar. 800 dollar. Kompressorimizning 2 xil varianti bor, 100 dollarligi, 200 dollarligi bor. 2 porshin, 4 porshinligi bor. O'shasiga qarab narx o'zgaradi. Ha, albatta. 900 mingga o'zgaraveradi. Dostavka yetkazib berish. Dostavka O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bepul.
qo'shni Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikistonlarga beryapmiz. Ularga faqat tamojnigacha, chegaragacha olib o'tib beryapmiz. Kompressorni xohlasangiz, 2 poршенli shunaqa bizuvchni kompressordan qo'yib olasiz, xohlasangiz, oddiysidan qo'yib olasiz. Buni yetkizib oborib berish bepul. O'zbekiston bo'ylab oborib ishlatib ustanovkasini qilib berib kelamiz. O'zbekiston bo'ylab albatta. Xo'p, garantiyasi qancha endi masalan? Bu garantiyamiz 6 oy garantiyamiz stanogimizga. 6 oydan keyin ham servis xizmatlarimiz bor. Keyin yana bitta narsani tushunishsin. Bu 6 oy deganda buzilib qolmaydi bu stanogimiz. Darodan ham buzilmaydi. 6 oydan keyin bemalol servis xizmatlari bor ekan. Undan keyin ham xizmatlar bor. Mana shu nomerlarga ham aloqaga chiqa olasizlar. Telegram, Imo, WhatsApplari bor. Nechchi qop un yopishga aka bu yetadi masalan, mana shu bitta uskuna bilan bir kunda. Bu apparatimiz 1 soat mobaynida 600 ta non chiqarib beradi 1 soatda. Soatiga. Keyin 300 gramdan 700 gramgacha nonlarni bemalol bosib beradi. 300 gramdan 700 gramgacha nonlarni chiqarib beradi. Chiqarib beradi. Qiziq bo'lsa, Telegram, Imo, WhatsApplari bor. Xo'p, O'zbekistonda boshqa joylariga ham hamma yerlarga yetkazib berishayotgan o'sha siz aytaylik, Samarqanddan yoki Toshkentdan murojaat qiladigan bo'lsangiz, yaqin o'rtada o'rnatishgan joyidan ham aytishadi. Borib, o'sha navoiyxonalardan ham apparat qanday ishlayapti, qanchalik ish beryapti, buni bemalol so'rab surishtirib olishingiz mumkin bo'ladi, to'g'rimi? Manzilini aytib beraverasizlar-a. Mana hozir xamir elash uchun maxsus mikseri bor, nonni formasini keltirib, chekish bosib beradigan apparat ham bor. Ish ancha yengillaydi o'rtoqlar, qo'l mehnati ozayanda o'zingizga shuncha yaxshi. Qiziq bo'lsa, mana narxi ham qulay, telefon qilib xarid qilib olishingiz mumkin, garantiyalari bor deyshapti. Mana apparatni ishlashini ko'rib turibsiz. Bir kishini shoshiltirib qo'yar ekan. 600 ta non chiqaveradi deyshapti. Mana shunda soatiga. Bir qop bundan qancha chiqadi non? Nechta non chiqadi? Bir qop bundan biz kim kiramiz? 180 ta. 180 ta chiqadi. 3 qop undi xamirini, demak, 1 soatda non chiqarib yuborar ekan-da. 4 ta, 5 ta tandiri bor akalarga. Osha zo'r aytar ekan-da bu uskuna. Tim bo'lsa narxi ham juda qulay. 800 dollar uskuna, 900 dollarga yoki 1000 dollarga olishingiz mumkin ekan-da. Polni mana ishlayotgan holatni. Damaskga yuklab olib ketaverar ekansiz. Yuklash ham, ustanovka ham qiyin emas ekan. Hozir tandirga yopib ham ko'rsatib beramiz. Nonlarni pishgan holati qanday chiqadi? Ko'mirga non yopilish jarayoni. Xo'y, shu narsaga aqlim yetmagan ekan hech. Ko'mirga ham nonni yopsa bo'lar ekan. Qarang. Bu pishdi уже boshi. 3000 so'mdan nonlarni yopib berishyapti. Ko'mirni o'rtaga mana shunday qilib yoqib qo'yishar ekan. 10 tandirgacha chiqaverar ekan. Mana pishgan nonlarimiz. Ana. Qoyil. Shu non apparatimizda chiqqan nonlar mana shunda yopilyapti. Pishayotgan nonlari. Mana bu nonlarimiz hozir apparatda yopilgan nonlar. Bu esa undan oldingi qo'lda bo'layotgan varianti. Qaysi biri chiroyli, qaysi biri masalan ko'rkamroq zo'r chiqyapti. Albatta nonni yomoni bo'lmaydi, lekin bozorgir variantga keladigan bo'lsangiz, mana apparatda bo'lgan varianti bilan qo'lda bo'lgan variantini ko'rib turibsiz. Mana hozirgi shu apparatimiz chekib bergan nonlari bu yoqda bo'lsa yopilish jarayoni. Bir yonidan yopishar ekanda bir yonidan pishganini uzib olishaverar ekan. Ko'mirga pishirishar ekan akalarimiz. Qalay zo'rmi? Bittadan laykesdan chiqmasin.